Assalomu alaykum barchaga. Boya musish xabar bo'ldi, ya'ni Murod Xondarov vafot etdi. Men shaxsan boya yo'lda o'tib ketayotganimda yoshlar kundalik jamoasi bilan ko'rgan edim. U yerda hech qanaqa mashinasida, hech qanaqa mashinasida, hech qanaqa qurol-yarog' yoki alkogol ichimliklar yo'q edi. Bunda yolg'on gapirishga uyalmishlarmi? Men o'sha galasovoy tarqatgan yigitman. O'sha galasovoy o'zim oshna og'aynlarim degan kanalga tashib, gruppaga tashlagandim. Oshna og'aynlardan katta kanallarga ketib qolib, juda tez tarqab ketib qoldi. Men uzr so'rayman, ming bor uzr so'rayman. Oshna og'aynlari, ota-onalari, oila a'zolaridan uzr so'rayman men ming bor. Murod akam unaqa ishlar qiladi deb o'ylamas edim. Men o'sha yerdagi eshitgan gapimni aytdimman. Bu men aybim, men tilimga o'zim javob beradigan odamman. Uzr so'rab keldim men. Ming bor uzr. Alloh sizlar jonlaringiz jannatga chiqsinlar. Ming bor uzr. Kechirasiz. Jonimizni Alloh beradi, jonimizni Alloh oladi. U bilan hech qanaqasiga to'sqinlik qila olmaysan unga.